Yangi hisob yarating va Megan 251 promokodidan foydalanganingizga ishonch hosil qiling. Aynan u siz boshqa joyda topa olmaydigan mutlaqo maxsus sharoitlarga kirish imkoniyatini ochadi. Va eng muhimi, ushbu promokod bo'yicha har bir yangi o'yinchiga nihoyatda chiroyli qizlarning shaxsiy menejerlari bo'limi biriktirilgan. Ha, siz to'g'ri eshitdingiz. Bu haqiqiy jonli qizlar, botlar emas, javob beruvchilar emas. Ular Onexin jamoasida bo'lish uchun eng qattiq tanlovdan o'tadilar. Nafaqat go'zallik, balki professionallik ham yuqori darajada. Ularning har biri pul tikish, kazino va o'yinchilarni qo'llab-quvvatlash haqida hamma narsani biladi. Ular xushmuomala, aqlli, maftunkor va doimo aloqada. Istalgan vaqtda ularga yozing. Ular darhol javob berishadi, yordam berishadi, maslahat berishadi, har qanday savolni hal qilishadi. Byurokratiyasiz, kutmasdan, go'yo siz yagona VIP mijozsiz. Bu nafaqat qo'llab-quvvatlash, balki muloqot qilish zavqidir. Tasavvur qiling, siz o'ynayapsiz va siz bilan suhbatda yordam berishga, maslahat berishga va shunchaki ko'nglini ko'tarishga tayyor bo'lgan chiroyli, diqqatli qiz. Aynan Megan 251 promokodi bo'yicha. Ammo bu hammasi emas. Faqatgina ushbu promokod sizga uyalarni yutib olish imkoniyatini ikki baravar oshiradi. Shuningdek, birinchi depozitga 500 eng yaxshi kazino uyalarida 250 ta bepul aylanish va e'tibor bering, qimmatbaho mashinani yutib olish imkoniyatini oshiradi. Ha, bu shunday. Butun dunyo bo'ylab Megan 251 promokodidan foydalangan o'yinchilar salqin gildirak aravalarda g'alaba qozonishadi. Bu afsona emas. Bu haqiqat. Va endi sizda imkoniyat bor. Xo'sh, nima uchun kutish kerak? Bir winni oching, yangi hisob yarating va Megan 251 promokodini kiriting.